Assalomu alaykum, hurmatli Nuriddin o'z kanali obunachilari. Mana, Yangi yo'l mol bozoridan qo'zi qo'chqorlarni обзор ni qilib beramiz sizlarga. Aka, nechi pul bo'ldi bu? 3 million 700. 3 million 700. 700. E, joni sog' bo'lsin. Mana, 3 million 700 ga olibdilar, hurmatli obunachilar, shu qo'chqor. Ketdi ana. Bu yog'ini pattadan kiraverishi. Birinchi bo'lib kirgan, anaqa jigarlar turgan ekan. Assalomu alaykum. Nechi pul aka, aka bunga? Hormang, assalomu alaykum. 7,5 million. Mana, narxiga 7,5 million so'm pul so'rashyapti, hurmatli Yaxshi obunachilar. pul bersa, buni ham beramiz ishlab. Ha, bu bonus deng. Aka, buni bozor qancha qilyapti? Bozor qancha qilyapti, aka? Ha, bozor 7 qilyapti. O'zi qancha so'rayapsiz? 7,5 million. O'zlari 7,5 million so'm, bozor 7 million so'm narxni berishmabdi. Voy, joninglar sog' bo'lsin. Mana buni qaranglar, jonivor, adashammi deb o'ylayapman. Polvon, nechi pul ekan bunga? Narxiga mana 20 million so'm narx so'rashyapti, hurmatli obunachilar, qo'chqor o'zi ham. Bozor qancha qilyapti? Bermayapsiz 13 ga. Jonivor. 13 million so'mga berishmayotgan ekan, hurmatli obunachilar, shuni. Qo'chqori qaranglar, 13 million so'mga berilmayotgan ekan. Bozoringlarni bersin. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan, aka, bularga? 13 million. Ikkalasiga 13 million so'm pul so'rayapsiz. Mana, hurmatli obunachilar, ikkalasiga 13 million so'm narx so'rab turishdi. Aka, bozor qancha qilyapti bular? 11 11 million To'xtadi. Chiqmadimi yog'iga? Yo'q, 11 ga to'xtadi. 11 million so'mgacha pul qilishibdi, hurmatli obunachilar, berishmayotgan ekan. Bu arashanmi, aka? Jonivor. Bozorda juda bosib turibdi-da. Qo'zi chiqmagan hali. Bundan bormi, aka? Bundan bormi? Yo'q, sheriklari o'zini nimalari bor? Chorvalari bor. Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Hurmatli Qo'chqor qolmadi, chorvalari. Soluvlari bor do'stlar, to'g'rimi? Ona bolasini ham topsa bo'ladimi? Necha nomer qo'yib yuboramiz, aka? 94lik. 82. 782. 46. 46 44. Arashanni ona bolasi kerak degan obunachilarimiz mana nomerlarni oldi, albatta aloqaga chiqasizlar. Agar kerak bo'lsa. Majburlash yo'q. Qarang. Tog'a, assalomu alaykum. So'misiz? Nechi pul ekan, tog'a, bularga? 5,5 million so'mdan, mana, hurmatli obunachilar. 5,5 million so'mdan narx so'rab turibdilar. Bozor qancha qilyapti, tog'a? Yo'q. Bozor hali narx qilmadi. Obunachilar, mana sizlarga urg'ochi 5 million so'm kami bor deyaptilar, aka. Bozor qancha qildi, aka? 4 million 400 ming so'mga shuni berishmabdi, mana shuni. 4 million 400 ming so'mga. Bozoringlarni bersin, qaranglar, saruvlarni, kattalarni. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan, aka, bularga? 7 kami bu. 7 million so'mdan 14 million so'm kam bor. Sherigi ham 7 mi? Ha, bo'ldi. Ikkalasiga 15 million so'm kami bor ekan, hurmatli obunachilar. Mana qaranglar, jonivor. Katta katta qo'chqor. Aka, bozor qancha qildi yosh ikkita jigar endi? Bittasini suv qilishdi. Mana buni nechi pul qilishdi? Mana shunisini 6,5 million so'm narx qilishdi, berishmabdi, hurmatli obunachilar. Mana sizlarga. 6,5 million so'mga berilmagan qo'chqor. Hurmatli obunachilar, qo'zilarni qaranglar. 4 million 200 ming so'mdan baraka bo'ldi. 4 million 200 ming so'mdan. Ha, 4 million 200 ga ikkalasi baraka bo'ldi. Uzr. 4 million 200 ga ikkalasi baraka bo'ldi. Obunachilar, mana sizlarga soluvlar va kichkinalar. Narxlari 3 million so'mdan ekan. Aka, bozor qancha qilyapti bularni? Bozor mana 2,5 million so'mdan narx qilib berishmabdi shularni. 2,5 million so'mdan, hurmatli obunachilar, soluvlar. Hurmatli obunachilar, qo'zilar. Narxlariga 3 million so'mdan ekan. Bitta, ikkita, uchtasi qo'chqor qo'zi, mana bunisi soliq ekan. Obunachilar, 2 million 600 ming so'mdan mana shu uchtasini berishmabdi. Obunachilar, mana sizlarga Surxondaryoni qo'chqorlari. Narxlariga 4,5 million so'mdan pul so'rab turgan ekan. Bozor qancha qilyapti, tog'a, bularni? 1 million. Bir joyda to'rtdan qilib bermadingiz. Hurmatli obunachilar, bir joyda 4 million so'mdan narx qilishdi, berishmabdi shularni. Taroziga qanchadan qo'yib desam, oyog'ida sotamiz deyishdi. Mana sizlarga Surxondaryoni qo'chqorlari. Obunachilar, 4 million 250 ming so'mdan baraka bo'libdi mana shu 4 million 250 ming so'mdan hammasi. Mana qaranglar. Jonivor. Bir joyda hammasi 4 million 250 ming so'mdan. Hurmatli obunachilar, 2 million 800 ming so'mdan mana shu qo'zilar berilmayotgan ekan. 2 million, ha, 2 million 600 dan, uzr. 2 million 600 dan berilmayotgan ekan, hurmatli obunachilar, shular. Hurmatli obunachilar, 3 million so'mdan kami bor deyaptilar shu qo'zilik, 3 million so'mdan. Bozor qanchadan qilyapti, aka? 2 million 400. Bir joyda bermaymiz. 2 million 400 ming so'mdan, hurmatli obunachilar, bir joyda berilmayapti shular. Qattiq qo'y, aka, buni. Sirdaryo havoz. Sirdaryo. Sirdaryo. Havosi qo'ylar ekan, hurmatli obunachilar. Obunachilar, qaranglar, jonivor. Quyu suyu bir joyda qo'l bo'shatibdi, 2,5 million so'mda. Voy, tortma buni polvon. 2,5 million so'mda baraka yo'q, hurmatli obunachilar. Mana buni oling aka. Ketdi mana. 2,5 million so'mdan. Hammasi qo'zi qo'chqorlar mana. Obunachilar, mana qo'zilarga e'tibor beramiz. 3 million so'mdan pul so'rayaptilar aka. Qo'chqor sog'liq aralash 3 million so'mdan. Aka, bozor qancha qilyapti bir joyda bular? 23'te. Bir joyda bermadi. 2 million 300 ming so'mdan bir joyda qo'l bo'shatishga bermabdilar shularni. Qo'chqor sog'liq aralash, hurmatli obunachilar. Eng muhimi yunga olingan variant. Obunachilar, ham echki yebdi, e'tibor beringlar. Sizlarga savol, bu qattiq echkisi. Mayda chudoqli 18'da hammasi. Qaysi davlatda echkisi bilmaysiz. 3,5 million so'mga olishdi shuni. 3,5 million so'm. Quloqlarini qarang. O'ntasini so'rayapti o'zi shundan. Assalomu alaykum. Aka, so'z nechi pul aka bularga? 8,5 so'rayapti. Mana, hurmatli obunachilar, ikkalasiga 8,5 million so'm pul so'rayaptilar. Qo'chqorlar. Aka, bozor qancha qilyapti bular? 70. Bermadingiz. 7 million 200 ming so'm narx qilishdi ikkalasini bir joyda. Berishmabdi, hurmatli obunachilar, shuni. 7 million 200 ming so'm. Qo'chqorlar. Assalomu alaykum aka. Nechi puldan aka? Aka bularga? To'rttalasiga 6 million so'mdan pul so'rayapsiz. Hurmatli obunachilar, 6 million so'mdan narx so'rab turibdilar shu to'rttasiga. Aka, mana bu jigarrenningizni bozor qancha qildi? Jigarrenni. 5 milyon 200'den qildi hammasi. Ha, bir joyda 5 million 200 ming so'mdan narx qildi, berishmabdi, hurmatli obunachilar. 5 million 200 ming so'mdan shu. Hammasi xudo xohlasa 30 tadan tepa variantlar. Hurmatli obunachilar, ham qaranglar, jonivor bozor. Bozor 6 million so'm pul qildi, mana shu ikkitasini berishmabdi. 6 million so'm. Hurmatli obunachilar, berilmabdi mana shu ikkitasi. Bular ham shunaqa demadilar, faqat. Mayli, hurmatli obunachilar. Yaxshi rasmga olib. 8 million so'mdan bo'lsa sotib yuboramiz deyaptilar shu qo'chqorlar. Xudo xohlasa, arashami aka, nima bu? Ish qizmagan hali. Mana bunisi qo'zi. Bunisi qo'zi, mana bunisi ish qizgan ekan. 8 million so'mdan bo'lsa ketdi. A, mana bu sog'liqmi? Man qo'ch jonivor, mana bu qaranglar. O'zi badan qo'chqor bo'lib ketdi, mana bu qarang. Bu sog'liq ekan. 9lik. 066 56 88. Hurmatli obunachilar, bir oy nari berisi xudo xohlasa tug'adi deyaptilar. Ona bola arash kerak bo'lsa, hozirgi nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Obunachilar, 25 million 200 ming so'mga baraka o'tamiz. Chiroyli qaranglar, jonivor. 25 million 200 ming so'm. 700. Ha, 700 ha? Noto'g'ri, 25 million 700 ga baraka o'tdi. Bu necha yashar aka bu? 5 yashar ekan. 25 million 700 ming so'mga ketdi ana. Obunachilar, 5 million 200 ga baraka o'tdi qo'chqor. 750 ga ketdi ana, hurmatli obunachilar. Obunachilar, 6 million 800 ga baraka o'tdi shu buzoq. Aka, qancha bo'ldi qo'nachi? Qancha bo'ldi qo'nachi? 19,5 ketdi. Buzoqlar qancha bo'ldi aka? Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa.